Ana, Muhriddin dovdir. Hop. Kecha kartamga 20 000 tashlab yubor degandim. 30 000 tashlabdi. Hop. Qizig'i, mani kartamga tashlamabdi. Yana 30 000 ko'p uxladi. Keyin yana nima qilibdi degan. Kecha qizlar yotoqxonasida bankaga suv olib kirayotgan ekan. Yiqilib, bankani sindirib. Sharmanda, sharmanda. Voy, sharmanda. Muhriddin, uyqusirama, uyqusirama. Ya bo'ldi, bo'ldi. Oshirib yubormagin, xafa bo'lib qoladi. O'rtog'im bo'lgandan keyin tobutimni ko'targuncha hazilimni ko'tarsin. Keyin tobutni o'ylab ko'ramiz uni ham. Hozir uyimdagilar telefon qilyapti. Allo, hayo. O'g'lim, tez ukangni maktabiga borgin, ukangni ustidan kulishibdi. Kim? Katta sinfdagi bolalar. Bo'ldi, hozir boraman. Aytardim yo'q deydilar. Unutma, do'st, hamsoya qaytar dunyo deydilar. Vafodor vafo topgay, jafokor jafo topgay. Kim do'st ildizim chopgay, pushaymonlar yeydilar.